Şanbe akşam 550 milyon. 4 milyondan 7 milyon geçe sular için gilemler endi tekin bop getti. Bonuslar bilen dostlar. 50. Haridorga, mana shu to'rga 7 gilem tekinga. Keyingisi 100. Haridorga, mana shu to'rga 7 gilem tekinga. 150. Haridorga va to'rga 8 tekinga beriladi. Mana shuni o'zi 7 millionlik gilem dostlar sizlar like patchga bosaring, tekin orasizlar. Bosinglar bo'lmasa. Kommentariya yozildik, shu kommentariyadan yutdik. Mana shu gilamiz. Rahmat. Bu ishga mana Rahmat. Bu qur rasmi uchun maxsus chiqdi. Klient bo'lsak yana kelamiz, xudo xohlasa. Mana bu yoqqa qarab oling. Siz bizadi do'kondan 40-chi xaridor bo'lsiz. Bizdan baraka toping, xudo xohlasa. Inshaalloh. Mana shu narsa sizga, bonusiga. Bu narsani ham qo'ying. Rahmat. Sog' bo'ling. Hammaga Alloh taolo sog'lik, salomatlik, tinchlik, xotirjamlikni bersin. Amin. Siz do'konimizda 50-chi xaridori bo'ldingiz. Shu va'da qilingan mana shu o'qing yo'q sizga. Yaxshi kunlar bo'lsin. Mana bir ikkovimiz gapirib qo'ying. Albatta gapiraman. YouTube'dan Xushit abzorlarni ko'rdim. O'zlaringa kelib aytdim. Shu ko'rganim uchun do'konga tashrif buyurib, gilam oldik ikkita. Shu gilamga olish jarayonida biz 50-chi xaridor bo'lgan ekanmiz. Bizga mana shu mebel nasib qilgan ekan. Do'kon egalari bizga sovg'a qilishyapti. Katta rahmat. Alloh razı bo'lsin. Menga yutuq chiqdi berilsangiz. Rahmat bilan. Kim edingiz? 3-4 kvartirani oldingiz. Dastxon olmadingiz, keldi mana. Xo'p ketsin. Hamma ketsin. O'yin haq qoningiz. Sağ bo'ling. Assalomu alaykum do'stlar. Mana shu qizil yo'lak sizlar uchun. Podpiskalar juda hurmatda, izzatda. Matiz, Umra, tekinga gilam, ya'ni chiroyli kamtar yozganlar gilamlar. Bundan ortiq nima bo'lishi kerak? Bitta voy texnika, mebel hammasi uchun tekin bo'ladi. Qanday texnik shartlarni videoni oxirigacha ko'ramiz. Har doimdek Grand Plaza'da chiroyli mana shu masjidimiz uchun bitta like bosamiz. Juda ham chiroyli masjid. Barchaga nasib etsin mana shu yerda namoz o'qish. Va do'stlar, har doimgidek ekranlaringizda Xurshid Abzor. Gilam narxlarini tushirishda davom etamiz. O'sha skidka bo'yicha screenshot qilib, mana shu narxda shu kuni aytgan edilaring deb har bitta sotuvchini shunday peshanasi shunday ko'rsatsalar, agar shu narxda qilib bermasa, bemor jarbaqsalaring bo'ladi. Qani ketdik ichkariga. Xo'p, sizlar uchun bomba skidkaning hammasi bizning kanalda bo'ladi. Kim uchun? Do'stlaringiz uchun. Like, chiroyli izoh yozamiz, qoldiramiz, hammasini sizlar uchun chiroyli narxlarda qilib berishga haqiqat harakat qilamiz. Keyin do'stlar, aytib o'tishdi, kuni ertaga bolalar juda ham charchabdi. Bir qattiq dam bermasa bo'lar ekan, ertaga juma kuni ishlanmaydi, ish bo'lmaydi. Shanba, yakshanba kuni do'stlar ish boshlanadi. Ertaga ovora, videomiz qachon chiqadi? Ertaga chiqadi, to'g'rimi? Juma kuni ishlanmaydi xullas do'stlar. Juma kuni ertaga dam. Endi bugun video yaratgan bo'lsa, endi biz uchun ertaga bo'ladi. Agar videomiz ertaga chiqadigan bo'lsa, jonas bugunga ishlamaydi. Xo'p. Assalomu alaykum, bismillahir rohmanir rohim. Hammaga alangarak salom. Matiz, Umra, hammasi har doimgidek bor. Assalomu alaykum. Ulug'iga yaxshimiz. Qani? Sovg'alar har doimgidek bor. Qani? Assalomu alaykum aziz obunachilar. Toshkent bozori, Xurshid Abzor, TikTok, Instagram va musobaqadagi qaddi baland qadrdon opa singillar, aka ukalar, hammalarga salom. Hamisha uyingizga to'y bo'lsin, to'ylarda bizga xizmatda bo'laylik. Xo'p, xullas, aziz obunachilar, 2 kunlik aksiya ichida aksiya, super aksiya qilamiz. Shoshilinglar, shanba, yakshanba, 23 va 24 noyabr kuni. Juma kuni bir kun dam olamiz. Juma kuni kelib o'tirmaylar. Shanba, yakshanba kuni ertalab 7:30 dan kechqurun 8 gacha ishlaymiz. Aksiya shoshilinglar. Xullas, har doimgidek 50-chi xaridorimizga 50-chi xaridorga ana gilam bugal mana shu 4-ga 7 gilamni beramiz. 4-ga 7 50-chi xaridor. 100-chi xaridorimizga mana bu ham 4-ga 7 qalini undan ham qalin mana. Kamida 2-3 millionlik gilam bo'lsa kerak bu. Ya undan ham 5 millionlik gilam deyaver. Mana shu gilam. Xo'p.
150-chi xaridorimizga mana 4 ga 8 gilam. Qalin ekan haqiqatan. Och. Qani? Mana 4 ga 8 da beramiz-a. Aha. 150-chi xaridorimizga. Shartlari mana 1 milliondan oshiq xarid qilganlarni daftarga yozib boriladi. Mana 50-chi xaridor keldi, mana bu 4 ga 7 ni beramiz. Muhammadjon. 100-chi xaridor keldimi mana 4 ga 7 qizilni beramiz. 150-chi xaridorimizga mana 4 ga 8 mana karakoti rang gilamni tekinga beramiz. Barakasini shoshilinglar. Qara Muhammadjon, tepadan ushlab ol, qo'ling tegib ketmasin unga. Ovoz tushib qoladi. Endi narxlarni kelinglar tanishtiramiz. Mana unga tegib ketmasang, ovozini big'irlab qolmasin yana. Taroshka. Bir tegi, bir tegmay qoladi. Okay. Yes. Nariyoqdan olasan. To'g'rimi? Ke. Ha, shunday, shunday. O. Nimasi pasida? Faqat bu narxlar shanba, yakshanba kuni, dushanbadan yana boshqacha narx bo'ladi. 2 kun aksiya aksiyamiz. 1 metrliklar faqat bu gal daroshkada faqat 1 metrlikni qo'yamiz, och. 45 ming metri. 45 mingdan. Metri 45 mingdan. 10 metrdan oshiq bermaymiz-a. 45 mingdan mana. Har bir klientga 10 metrdan oshiq beramiz. Sababini aytib o'tingda, Gilbek aka. Sababi bu daroshkalar o'zi zarariga beramiz-a. Prosta klientlar foydalanib duo qilsin degan maqsadda. Bu shanba yakshanba kuni. Ano korzinkalarga ham kirsak ano har bitta kishiga 1.5 kilodan go'sht, undan ortiq sotilmaydi deb yozilgan. Xullas, endi mana gilamlar bilan tanishtiramiz. 2 ga 3 larimiz mana 350 mingdan. Och. Och. Mana 350 mingdan och. Xo'p, 2.5 ga 3.5 larimiz qani? 2.5 ga 3.5 larimiz mana 500 mingdan. Och. Och. Mana 500 mingdan 2.5 ga 3.5 larimiz har xili bor, kelib tanlab olishinglar mumkin. Mana 500 mingdan faqat mana videoda ko'rsatgan gilamlarimizni kelib so'ranglar. Qalin gilamlarda ham narxlari tushirilgan, lekin bunaqa narxda emas. Ularni ham chiroyli narxda tushirib qo'ygan biz. Boshqa qalin gilamlarni ko'rib turib, mana buni narxida so'ramanglar iltimos. Och. Mana 500 ming 550 mingdan 2.5 ga to'rlarimiz. Faqat shanba yakshanba kuni shundan. Shanba yakshanba 550 mingdan. Och. Bemalol boshqa yoqda narx-navoni qiziqib kelaveringlar. Bu Samarqandni gilami, Jizzax, Olmaliq yoki nima? Vodiyni gilami emas bu. Samarqandni gilamlari mana. 2.5 ga 5 larimiz mana 750 ming so'mdan. Och. Mana har xillari bor. Sifati ham o'ziga yarasha va chiroyli. Bemalol bitta odamni qartadi. Xo'p, 3 ga 4 larimiz. Ana endi kallang ishladi. 3 ga 4 larimiz mana 700 ming so'mdan. Turishi buni donasi. Kvadrat metr emas, mana 700 ming so'mdan. Och. Och mana. Bu ham 3 ga 4mi? Yo'q, 5. 3 ga 5 larimiz mana. Och. 850 ming so'mdan. Ya shu bollarga ham bitta layk bosib qo'yinglar, qo'llar. O'tgan galgi gilamlardan sifati ancha yaxshi, lekin o'tgan gal qo'yganlarimizdan sifati yaxshi. Mana 850 mingdan 3 ga 5 larimiz. 3 ga 6 larimiz mana, och. 1 million 100 mingdan. Mana. Faqat shanba yakshanba kuni. Mana 1 million 100 mingdan. Keyin har 20-chi xaridorimizga mana bittadan duxobga. Har 20-chi xaridor bittadan duxobga 10 milliondan oshiq xarid qilganlar bittadan sandiq qo'shib beramiz. 10 milliondan oshiq xarid qilgan. 15 milliondan oshiq xarid qilganlarga bitta pilisoz qo'shib beramiz. 20 milliondan oshiq xarid qilganga televizor qo'shib beramiz. 30 milliondan oshiq xarid qilganga bitta xolodilnik qo'shib beramiz. 40 milliondan oshiq xarid qilganga shoshilinglar. Bu gal Qatar emas. Dubay emas. Umraga bilet qo'shib beramiz. 40 milliondan oshiq xarid qilganga bittaga umra bilet qo'shib beramiz. E, ana. U pullar o'zlarining bilan ketadi. O'zingizlar xarid qilasizlar, e pulingiz emas. Hozir o'zingizlar narxini bilasizlar, umraga bilet necha pulligini. Qo'shib beramiz, qo'shib bermagan nomard. Mana 40-chi xarid nechinchi? 40 milliondan oshiq xarid qilgan obunachimizga. Faqat internetdan kelgan obunachilarimizga bu gilamlar shunaqa narx. Lekin mana internetdan kelmagan odamlarga mana 2 ga 3 larimiz 350 ming emas 500 mingdan. 2.5 ga 3 larimiz 800 mingdan. 2.5 ga 4 larimiz 950 ming so'mdan.
Endi hammasini aytib chiqamiz, narxi boshqacha bo'ladi. Faqat bu o'zimizni internetdan obuna bo'lgan xaridorlarimizga. Promokod har doim kirganingizda YouTube'dan ko'rdik deb kirib kelaveringlar. Bu faqat sizlar uchun, shoshiling. Yo'q, bo'lmasa YouTube'dan ko'rdim. Qarang bunday-da. Kimdir YouTube'dan ko'rmaydigan keladi-da, birinchi so'raydi. Mana necha pul? Zotada sotuvchilar aytadi, 50 ming deydi. Indamay ketadi. A bu necha pul? Bu 60 ming deydi. Keyin chiqayotganda, "Hay yaramaslar, YouTube'da boshlasan qaytarlaring-ku" deyishlaring mumkin. O'shaning uchun kirganlaringda YouTube'dan keldik, like bosib, YouTube, Instagram'dan, TikTok'dan keldim deb aytinglar. Nech pul desalar? Bo'lmasa, bo'lmasa mana 30 ming so'm deydi. Bolalar sal qimmatroq aytsa bularni urishib bermanglar. Chunki aytishinglar shart. Mana YouTube'dan kelyapman, mana bunaqa narx ko'rganman deb aytishinglar shart. Chunki bular bilmaydi sizlarni YouTube'dan yoki anaqadan Instagram'dan kelishinglarni. Bular ko'chadan kelyotgan xaridor deb, chunki ko'chadan kelyotgan, internetdan kelmagan xaridorlarga narxlari chunki boshqacha. O'shaning uchun bekorga aytmayman, like, podpiska bosinglar, podpiska bosinglar, obuna bo'linglar deb. Do'stlar, shu qadamlar. Shumi yangiliklar? Shu yangi. Yangiliklarimiz shu. Shanba, yakshanba kuni faqat shoshilinglar. Hammaga omad, yaxshini ko'rishuncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar do'stlar. Sog' bo'ling.